Salomasiz, sizlar bilan bugungi videoda Minecraftda, короче, nima demoqchi edim? Ha, mana bu yerda birinchi video chiqishi bu. Mana shu yerda bugungi videoda o'ynaymiz. Masalan, bosu. Ko'p narsalar e'tibor bermaysizlar. Короче, mana va nihoyat topdim. Haligi har kim qilardi-ku. Haligi har doim haligi telefon chekkalari nimalar ko'rinib qoladigan bo'lsa, men o'sha narsani tortib oldim, endi umuman ko'rinmaydi. Mana yangi Dream chiqqani bilan hamma tabriklar zo'ru va yangi Dream. Короче, hozir obunachilar 5 minutlik. Короче, bo'lmasam obunachilar boshladi. Day bo'lmasam maniga kiramiz. Yaxshiroq bo'lishi uchun videoni hozir sekund to'xtatib turaman. Короче, obunachilarni boshladik. Gapirmanglar. Nima endi? Qo'ymanglar gap. Obunachilarni, короче, uzr so'rayman, gap bo'lyapti. Zato baribir nima farqi bor, endi bo'lib turadi-da. Короче, bo'lmasam, mana shu bloklar jinni qo'ygim keldi, o'shanga qo'ydim. Короче, mana shularda ancha payt urishganman obunachilar. Va uni eshakchalarni o'ldirgan. Ana eshak meni urdi. Sen eshak meni urdingmi? Ana. Sad anaqa borib olay. Короче, obunachilar, короче, mana hozir men Makka keldim. Eshakchani urib o'ldirib tashladim, endi menda o'q yo'qda. O'ldirib bo'ldim. Mana bratanlar chiqibdi-ku. Obunachilar bo'lmasam boshladi. Obunachilar to'xtab turing. Sekund kutinglar. Men tayyorlayman, obunachilar bemalol o'ldirishim mumkin. Creeper, creeper, creeper. Uchib ketdim. Eshak. Dan bo'lgan eshak. Ay, hozir o'laman, hozir o'laman. Aytdim bo'lganlari. Sizlar haddingni oshirsin. Zombi. Obunachi bu yomon jonga yubordi. Bu eshakcha. Kimga? Bilmayman shekilli o'zlari kimga qo'l ko'tarayotganini, eshak. Qo'shdim. Qulog'i. Bo'lmasa yemishin ketadi yurganimda. 14 soat yurgandan keyin. Shunaqa bo'lmaydigan bo'lsa. Shuncha yurish kerakda, shunga ketganda.